Urganch Davlat Universiteti 76'da bakalavriyat ta'lim yo'nalishi, 37'da magistratura mutaxassisliklari va 7'da qo'shma ta'lim dasturlari asosida jami 30705 nafar talabalar tahsil oladigan ta'lim dargohi. 997 nafar professor o'qituvchilardan 33 nafari fan doktori, 268 nafari PhD va fan nomzodi ilmiy darajalariga ega. 16 nafar professor, 1 nafar akademik, dotsent, ilmiy unvoniga ega bo'lgan 152 nafarga yaqin professor o'qituvchilar faoliyat ko'rsatuvchi universitet ilmiy salohiyati 30.2% ni tashkil etuvchi o'z tarixiga ega ma'rifat markazi. Bugungi kunda yurtimizda yoshlarning chuqur bilim olishi, kasb-hunar o'rganishi, o'zlari tanlagan mutaxassisliklari bo'yicha oliy ta'lim muassasalarida tahsil olishi, iqtidorlarini keng namoyon qilishi uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Ayniqsa, keyingi yillarda oliy ta'lim tizimida o'quv-tarbiyaviy ishlar yanada takomillashtirilib, ilg'or fan texnika yutuqlari, innovatsion texnologiyalar, istiqbolli loyihalar keng tatbiq etilmoqda. Jumladan, oliy ta'lim tizimi bo'yicha Urganch Davlat Universitetining xalqaro hamkorlik aloqalarini oladigan bo'lsa, universitet xorijiy oliy ta'lim muassasalari bilan ta'lim va ilmiy sohalarda hamkorlik geografiyasini yildan yilga kengaytirib bormoqda. Xalqaro aloqalar ham tobora rivoj topyapti. Bitta universitetga moliyaviy va akademik mustaqillik berilgan. Shular qatorida Urganch davlat universitetiga ham moliyaviy akademik mustaqillik berilgan. Talaba boringki O'zbekistondan bo'lsin, boringki xorijdan bo'lsin, qachon universitet keladi, shu universitetda ta'lim, tarbiya jarayoni yaxshi olib boriladigan bo'lsa, shu universitetning nufuziga qarab talaba o'qish istagini bildiradi. Endi universitetning nufuzi nima bilan belgilanadi? Universitetning nufuzi albatta shu universitetni bitkazayotgan kadrlar bilan, kadrning sifati bilan, kadrlar qayerlarda ishlayapti va qanday yutuqlarga erishyapti. Mana shu bilan belgiladim. Talabalar uchun qanday sharoitlar yaratilgan? Talabalar turar joy yotoqxona bilan ta'minlanganmi yo'qmi? Qanday sharoitda ta'minlangan? Shu yerda laboratoriyalar va talabalarni bo'sh vaqtlarda qanday dam olish sharoitlariki, sport bilan shug'ullanish sharoitlari hamma sharoitlar yaratilgan bo'lishi kerak. Respublikamizdagi oliy o'quv yurtlari ichida birinchi 5 talabaga tushdik. Mana bizda ham o'qish istagini bildirgan abituriyentlar 37 mingdan ziyod bo'ldi. Bir paytlari universitetimizde 1030 o'ringa mo'ljallangan talabalar 4ta talabalar turar joyi mavjud edi. Hozir talabalar turar joyi 7ta bo'ldi. 3100 dan ziyod talabalar nimaz biz talabalar turar joyi bilan ta'minlashimiz mumkin. Men yuqorida bejiz aytib o'tmadim, bizga moliyaviy mustaqillik berildi. Moliyaviy mustaqillik berilgandan keyin biz o'zimizni byudjetdan tashqari qo'shimcha mablag'larimizni bemalol o'zimiz ishlatish huquqiga ega bo'ldik va mana shu yerda mana yangi talabalar turar joyini qurdik. 500 yillik sifatli zamonaviy. Mana yaqindagina biz 800 yillik talabalar turar joyini qayta kapital ta'minlab, buni ham talabalarimizga berdik. Bu yerda hamma sharoitlar yaratilgan. Axborot resurs markazi deysizmi va hali o'zini bo'sh vaqt dam olish uchun mana bu coworking markazlari, hunarmandlik markazlari, IT markazlari hammasi talabalar turar joyining ichida joylashgan. Talaba o'qishga borib kelish mumkin, shu yerda dam oladi, bemalol va kimdir qaysidir to'garaga qatnashadi. Hozirgi kunda Urganch davlat universitetida xalqaralashtirish bo'yicha bir qancha ishlar amalga oshirildi. 2026 yilgacha bizning universitetni xalqaralashtirish bo'yicha strategiyamiz tasdiqlangan. Unga ko'ra asosan 4ta yo'nalishni biz kamrab olamiz. Ya'ni, demak, xorijlik talabalarni universitetga jalb qilish, xorijlik professor o'qituvchilarni universitetga jalb qilish, universitet professor o'qituvchilarini va talabalarni xorijiy oliy ta'lim muassasalariga yuborish, hamkorlikda ilmiy tadqiqot ishlar olib borish, xalqaro konferensiyalar o'tkazish, ilmiy tadqiqot jarayonini rivojlantirishdan iborat. Albatta, xorijlik talabalarni universitetga jalb qilish bu universitetning eng asosiy strategiyalaridan biri. Nimaga deganda, bu universitetni birinchi tomondan jozibadorligini oshiradi va o'sha global ta'limga qo'shilishga, integratsiya bo'lishiga olib keladi. Bu bo'yicha universitetda, demak, bizda juda ham bir qancha ishlarni amalga oshirdik. Masalan, top 1000 talabaga kirgan universitetlar bilan bu demak Turkiyaning Ege universiteti,
demek Fransiyanın Poitiers Üniversitesi, Rusya, Belarusya devlet üniversiteleri, Belarusya'nın Milli Teknik Üniversitesi, nüfuzlu üniversiteler bilen koşma desturlarını amalga aşırganmız ve bu arkalı talebelerini cevap kılabımız. Şunun deyik bize hazırki günde Türkmenistanlık talebelerimiz için şimdi köpünce hazır 78'de yönalış bu işe bakalavr desturlarını teklif kılamız. Harcılık talebelerini köprak cevap kılış maksadı da daimi revişte üniversite maddi teknik bazalarını köpeytirmakta, müstahkemlamakta ve yengiden yengi laboratoriyalarını oşa ilmi ve okul laboratoriyalarını alış imkaniyatını bergen. Yengi bina, 7 kavatlı bina, bu 2.5 talebeye mölcellengen cüda zamanavi binanı işge çürdük ve bunu demek üniversitenin bücretten taşkar mablaqlar kısabıge karib 50 milyar son acıratıldı. Elbette bu demek haricilik talebeler bilen birgelikte oşa bizim talebelerimiz hem haricilik üniversitelerde meleke aşırış, yani tecrübe almış imkaniyeti gege botturttular. Bu yılın özü de 20'den artık talebelerimiz Fransa, Germanya, Rusya, demek Cenubi Koreya devletlerine demek tecrübe almış için yubarışını rejeleştirgenmiz. O'zbekiston nafaqat ko'p millatli davlat, balki chet el fuqarolari ta'lim oladigan maskanga aylanib bormoqda. Birgina Urganch davlat universiteti misolida 113 nafar xorijlik talabalar turli yo'nalishlarda ta'lim olayotganini keltirishimiz mumkin. Qo'shni Turkmaniston, Qirg'iziston hamda rossiyalik talabalarning Urganchdagi hayot haqida gapirar ekanmiz, universitetda ularning ham ta'lim olishlari, ham yashashlari uchun barcha imkoniyatlar yaratilganiga guvoh bo'lasiz. O'qishdan keyingi vaqtini mazmunli tashkil etishlari uchun zarur sharoitlar asosiysi ular dars jarayonlarida o'zbek talabalari bilan til topishib, do'st bo'lib, o'zlari qiziqqan yo'nalishlar bo'yicha ilm o'rganmoqdalar. Qardosh xalqlar yakdiligining bir misoli sifatida biz bugun o'z qadriyatlari, an'analariga tayanib, O'zbekistonning madaniyatini ham o'rganayotgan, bilim olish bilan birga bo'sh vaqtini hunar o'rganib, besamar ketkazmayotgan talabalar fikrlariga quloq tutdik. Men Urganch davlat universitetining tabiiy fanlar fakultetining biologiya yo'nalishining 4-kurs talabasiman. Millatim turkman. Mana 4 yilki Urganch davlat universitetida barcha imkoniyatlardan foydalangan holda o'qib kelyapman. Bu yerda hamma sharoitlar bor. Men o'qishga kirishimda menda bir necha davlatlarda, bir necha universitetlarda tanlovlar bor edi, lekin men aynan Urganch davlat universitetini tanladim. Bunga sabab bu yerdagi o'qituvchilar. Men bu universitetning tarixini juda ko'p eshitganman. Shu sababdan ham men bu yerda o'qishga qaror qildim va afsusda emasman. Aynan Urganch davlat universitetini tanlaganimdan xursandman. Bu yerda darslar juda qiziqarli o'tadi. O'qituvchilar juda ham o'z sohasining professionalidir. Biz hozir laboratoriya mashg'ulotlaridamiz. Laboratoriya mashg'ulotlari menga juda ham yoqadi. Bu yerda juda ham qiziqarli laboratoriya ishlarini olib boramiz. Laboratoriya o'tkazishimiz uchun bu yerda barcha jihozlar yetarli. Yotoqxonada ham bizga bo'sh vaqtimizni o'tkazish uchun hamma sharoitlarni yaratib berishgan. Yotoqxonamizda IT markazlari, kitob o'qish uchun kitobxonalar, sport uchun sport zallari bor. Bu yerda ham talabalar gavjum bo'ladi. Men bu yerda juda ham ko'p do'stlar orttirdim. Ular bilan juda ham ahilmiz. Men ularni Turkmenistonga mehmonchilikka chaqirdim. Bu yil bitkazamiz. Shu 4 yil uchun Urganch davlat universitetidan minnatdorman. Men Orozboyev Yunus, Turkmaniston davlatining Tashqi viloyatining Qo'rg'on sultonligi travining yashayishi 2018 yilda O'zbekiston davlatining Urganch davlat universitetini o'qimoq birinchi kursa keldim. Bu yerda kelmagan sababi bu yerning o'quv bilim berish darajasi yuqoriligi. Bu yerda adabiyotli muallimlar yuqori hilli bilim berish darajasi, kompyuter hamma taraflarning qo'llig'i bilan tafovutlanish uchun shu yerga keldim. Muallimlari qo'yi hammasi bilim berishi yuqori darajada, to'g'risi so'z bilan ta'riflamana so'z yetmaydi. Dim bu ishli muallimlar. Ondan tashqari bizlari tashqari yurtdan kelib ham bilim berib, tashqari yurtdan ham muallimlar aldirib, bilim berib, bilim darajamizni yuqorilandirmoq o'rinda harakat etdilar. Tashqari yurtdan keldilar, Turkiyadan, Rossiya davlatlaridan kelib bize shular asosida saboqlar tayyorlandik. Hozirgi vaqtda Urdu davlat universitetining 4-kurs talabasiman. Hozircha ni yuqori hilli bilim darajalari almoq hamma tarafdan kompyuter va boshqa texnikalar bilan
okudildi, öğretildi. Öğretim muallimlere köp köp sağ olsun aydan. Şoların bilimi esasında hazırki devre geldim, hazırki vaqtda devlet egzaminlerini tayarlanan, GOS egzaminlerini tavşırıp Türkmenistan devletine gidip yine de şu Urgunç devlet üniversitesinin adını belge götürüp şu anlarda Türkmenistan'da şu yerlere gelip okuma maslahat verip şöyle muallimlerin avrayını götürüp şu anlarda bilim vermek isteğim var. Men esasen tikuvchilikka qiziqaman. Okuştan boş paytlarım kelip tikuvchilik bilen şugullanaman. Bu tikuvxonasi yotoqxonamizda joylashgan. Shuning uchun juda qulay. Qizlar bilan bo'sh vaqtimiz shu yerda o'tkazamiz. Eng ahamiyatlisi bu yerda o'qib hamda shu yerdagi qizlarga o'zi istagandek ko'ylak tikib berib daromad topyapman. Biz xorijiy talabalar uchun universitet yaxshi sharoitlarni yaratib bergan va bugun tanlovimdan juda xursandman. Ta'lim sifatini oshirish maqsadida 31 nafar malakali xorijiy professor, o'qituvchi va mutaxassislar Malayziya, Sloveniya, Ukraina, Italiya, Germaniya, Koreya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Norvegiya, Ozarbayjon davlatlarining yetakchi ta'lim muassasalaridan universitetning o'quv jarayonlariga jalb qilingan. Universitet talabalar mobillik dasturlarida ham faol ishtirok etib keladi. Jumladan Koreyaning Dongshin universitetidan 21 nafar, Rossiyaning Yugur davlat universitetidan 2 nafar talaba, AQShning Kaliforniya davlat universitetidan 9 nafar talabalar universitetga tashrif buyurib, ta'lim, madaniyat va sport bo'yicha o'zaro tajriba almashmoqda. Universitetda xorijlik talabalarni jalb qilish maqsadida Amerika Qo'shma Shtatlarining Kaliforniya davlat universiteti bilan amalga oshirilmoqda. Bu 2017-yildan buyon amalga oshirilib kelayotgan loyiha va bu loyiha juda ko'p yutuqlarga erishgan. Bu loyiha demak IRES deb nomlanadi. Inglizchada International Research Experience for Students deb atalsa, tarjimasi taxminan demak talabalarni xalqaro ilmiy tadqiqot amaliyoti deb nomlanadi va bu loyiha Amerika Qo'shma Shtatlarining Milliy fan jamg'armasi tomonidan moliyalashtiriladi. Bu loyiha doirasida har yili bizni, demak, Urganch davlat universitetimizga Amerika Qo'shma Shtatlarining turli universitetlaridan 20-25 tacha talabalar universitetga yozgi umuman olganda yozgi ta'til paytida 2 oy muddatga keladilar va bu loyiha algebrani algebra vatanida o'rganamiz shiori ostida amalga oshiriladi. Ya'ni o'sha talabalar bizni universitetga bizni matematik professorlarimiz va talabalarimiz bilan birga ilmiy tadqiqot olib boradilar. Shuningdek, demak bu boshqa sohalarni ham, ya'ni STEM sohalarini qamrab olgan, ya'ni biologiya, kimyo, demak axborot texnologiyalari va boshqa fanlarni ham, fizika fanlari bo'yicha ham talabalar bizlarga tashrif buyuradi. Mana bir haftadirki Urganchdamiz. Yetib kelishimiz bilanoq bizni universitet va undagi talabalar uchun yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishtirishdi. E'tibor berganim bu yerdagi talabalarning juda bilimdonligi bo'ldi. Negaki deyarli barcha biz bilan ingliz tilida bemalol erkin gaplashmoqda. Biz bu yerdagi muhitga allaqachon moslashib ketdik. Bu yerda o'z ilmiy ishlarimiz bo'yicha izlanishlar olib bormoqdamiz. Mening yo'nalishim IT bo'lganligi sababli darslarda, laboratoriyalarda so'nggi zamonaviy texnologiyalardan foydalanilayotganligiga e'tibor berdim va amin bo'ldimki, bu yerda maqsad qilganimdan ham ko'proq izlanish o'tkazishim mumkin. Buni qarangki, xorij universitetlari bilan ancha keng hamkorliklar yo'lga qo'yilganini sezdim. Chunki deyarli har bir yo'nalishda chet ellik mutaxassislar faoliyat yuritmoqda. Ularning borligi esa biz uchun ham ayni muddao. Universitet ancha katta, lekin hamma bir-birini tanir ekan. Men aynan Urganchni tanlaganimdan juda xursandman. Men Kaliforniya universitetining 2-chi bosqich talabasiman. Mutaxassisligim biokimyo yo'nalishi. Men kelajakda PhD doktoranturasida o'qish niyatim borligi uchun o'z izlanishlarimni aynan bu yerda ham olib borishga qaror qildim. Kelajakda yaxshi veterinar bo'lishni ko'zlaganman. Urganch davlat universitetini tanlashimga asosiy sabab mening turk millatiga mansubligim. Madaniyatlarimiz deyarli bir xil. An'analarimiz yaqinligi sabab men O'zbekistonni tanladim. Bolaligimdan o'zbek madaniyatiga qiziqqanim sababli uni yana
yanada yaxshiroq o'rganmoqchiman. Bilasiz mı? Bu yerning talabalari ancha bilimga chanqoq va tirishqoq. Amerikalik talabalar ham shunday bo'lishini xohlayman. Asosiy maqsadim biologiya bo'yicha tadqiqotlar olib borish. Amaliy mashg'ulotlar o'tkaziladigan laboratoriya xonalari bilan yaqindan tanishdik va allaqachon o'z izlanishlarimizni boshlab yubordik. Bu yerda ko'plab do'stlar orttirishimga ishonchim komil va ularni Kaliforniyaga taklif etaman. Urganch davlat universiteti 35 ta mamlakatning nufuzli 132 ta oliy ta'lim muassasalari bilan shartnomalar imzolagan bo'lib, ular doirasida xorijiy oliy ta'lim muassasalari bilan talaba va professor o'qituvchilar almashinuvi yo'lga qo'yilgan. O'tgan o'quv yilida Rossiya Federatsiyasining Astraxan davlat universiteti, Belarus Respublikasining Belarus Milliy texnika universiteti bilan hamkorlikda 3 ta yo'nalish va 2 ta mutaxassisliklar bo'yicha qo'shma ta'lim dasturlari tashkil etilgan. Hozirda 36 ta davlat bilan 120 dan ortiq hamkorlik memorandumlari mavjud. Ta'kidlash joizki, hozirda universitetda Erasmus dasturi yordamida 8 ta zamonaviy laboratoriya tashkil etilgan. O'tgan o'quv yili davomida 400 nafardan ziyod professor-o'qituvchilar xorijiy oliy ta'lim muassasalariga borib, malaka oshirib qaytishdi. Xuddi shunday, chet elning nufuzli oliygohlaridan malakali professor-o'qituvchilar o'quv jarayonlariga jalb qilindi. Bugungi kunda ushbu dastur doirasidagi barcha loyihalar ta'lim sifatini yanada rivojlantirishga ulkan hissa qo'shmoqda. Hatta katta ko'pchilik o'qituvchilarimiz mana universitetimiz hozir 25 ga yaqin xorijiy proyektlar bor. Mana shu proyektlar doirasida va o'zimizga katta imkoniyatlar berilgan chet eldan biz professorlarni taklif qilyapmiz. Mana o'tgan o'quv yilda 50 dan ziyod mana bu o'quv yilda 60 ga yaqin xorijlik professorlar shu 1 oydan 1 yilgacha bo'lgan shartnomalar asosida kelib bizga dars mashg'ulotlar olib boryapti. Va xuddi shunday o'zimizni professor o'qituvchilarni ham biz xorijga yuborib malaka oshirish kurslarida 1 oylik, 3 oylik 6 aylık, 1 yıllık kurslarda malaka oshirib kelyapti ve şu xorijiy nüfuzlu üniversiteler bilen bemalol raqobat qila oladigan derecede ders mashg'ulotlarini olib boryaptilar. Talabaning farqi yok. O'zbekistonlik talaba bo'ladimi, xorijiy talaba, talaba var. Hammasi bizning talabamiz hisoblanadi. Hammasi şu üniversitede hamma imkoniyatdan foydalanish huquqiga ega bo'ladi. Xorijiy talabalar bo'lsin, ularning barcha an'anaviy, milliy urf-odatlariga sharoitlar yaratilgan. O'zlarida masalan alohida tadbirlarni qilish mumkin. O'zlarini bir milliy bayramlarni nishonlash, o'zlarining qadriyatlari bor. Hammasi sharoitlar yaratilgan va shularga imkoniyatlar qilinib turibdi. Bularni biz albatta qo'llab-quvvatlaymiz. Bu albatta barcha xalqlar o'rtasida bir do'stlik rishtalari uyg'onadi va albatta bularni kelajakda do'st bo'lib qolishga katta yordam beradi. Bu yerdagi birinchi izlanishlarim muvaffaqiyatli bo'lganligi hamda O'zbekistondagi mehmon do'stlik menga yoqqanligi. Urganch davlat universitetidagi pedagoglarning qo'llab-quvvatlashi natijasida ko'zlagan rejalarimga erishganligim sababli ikkinchi marotaba ham shu yerni tanladim. Hozirda biz ko'pchilikmiz, Ozarbayjon, Koreya, Sloveniya, Turkiya kabi davlatlardan mutaxassislar bor. Xorijlik professor-o'qituvchilarga bo'lgan hurmat uchun men talabalardan alohida minnatdorman. Ular hamisha bizga yordam berishadi. Darslarni tashkil etishimizda hamda Urganchda yaxshi sharoitda yashashimiz uchun bizga hamma qulayliklar yaratilgan. Xalqaro hamkorlik ta'limda juda muhim. Tajriba almashish uchun bunday loyihalar kerak va hamisha bunday qadamlar pedagoglar salohiyatini oshiradi. Chunki bilim cheksiz, uni hamma nuqtada egallash mumkin. Urganch davlat universiteti talabalari qobiliyatli, darsdan keyin ham tinch qo'yishmaydi, albatta yaxshi ma'noda, har doim izlanishda. Shundagina universitet reytingi baland bo'ladi. Men ko'proq talabalarga turli grantlardan samarali foydalanish haqida aytaman, ularga ham chet elda tajriba almashish muhimligini tushuntiraman. Chunki aynan bunday hamkorlik aloqalari juda rivojlangan. Bundan foydalangan holda har doim bilim egallash kerak. Mening universitetga ikkinchi tashrifim. Oldingi safar 2 yil oldin universitetlar o'rtasida kelgusidagi hamkorliklarni amalga oshirish maqsadida kelgandim. Bu bilan aytmoqchimanki, Urganch o'zining boshqa hududlarga qaraganda ancha do'stonaligi bilan ajralib turadigan o'ziga xos joydir. Bu yerlik yoshlar juda mehnatkash va maqsadi ko'p, rejalari aniq yoshlar. Odamlar yangi ilm fan bilimlarini egallashga oshiqadi, shu kabi universitetning har bir talabasi ham. Ishonchim komilki, ushbu strategiya xalqaro hamkorlikni, ayniqsa xorijiy professor-o'qituvchilarni o'quv jarayonlariga jalb qilishga yordam beradi. Bu bilan esa universitet xuddi hozirgidek nufuzli universitetlar qatorida tura oladi. Men kelgusida hamkorlikda turli loyihalarni amalga oshirishni rejalashtirganman. Ayniqsa suvga chidamli bo'lgan o'simliklar, sug'orish usullarining biologik tahlillari kabi loyihalar shular qatorida. Inson salomatligi bilan bog'liq bo'lgan muammolarni
ham o'rganish rejalarim bor. Bu ham yana bir muhim yo'nalishlarimdan biri. Buning uchun men avvalo Urganch davlat universitetidan minnatdorman. Bilasizmi, bu ta'lim dargohi dunyoning barcha hududlaridan kuchli professor olimlarini jalb qila oladi. Men Urganchga birinchi marta kelganimda boshqa olimlar mendan u qayerda, qaysi kontinentda joylashgan deb savollar berishgan edi. Hozir esa Urganch davlat universitetini hamma biladi. Bugun Urganch davlat universitetida nafaqat xorijlik talabalar, balki mahalliy talabalarning ta'lim olishi uchun ham barcha imkoniyatlar mavjud. Turli yo'nalishlarda yurtimizning ertasiga yaraydigan malakali kadrlarni yetkazib chiqarish Urganch davlat universitetining zimmasidagi mas'uliyatli vazifa hisoblanadi. Bunda o'qituvchi pedagoglar bir yoqadan bosh chiqarib mehnat qilishmoqda. Urganch davlat universiteti nafaqat vohaning, balki butun respublikamizning faxridir.